Kutilar tez kunda çıkadı. Mazza qilib o'ynaysizlar, ishoninglar. Sevgi degan tarona. Nomini ham aytib qo'ying. Sevgi degan sevgi nomli taronamiz. Sho'x taronamiz. O'sha nima deydi? Qanaqadir sal millilik urg'u etib millilik nima deydi? Hozir aytaman. Milliligimizni yo'q, hozir boshqacha aytishim kerak. Millicha yo'nalish ham aralashgan, uyg'unlashgan. Albatta. Tarona, to'g'rimi? Yengilik. Voy, ishoninglar, mezzala qilib o'ynaysizlar. Xudo xohlasa Jizzaxga ham boramiz, Buxoroga ham boramiz, hamma viloyatga boramiz. Alamlar ezerde axir bilaman ku haqiqatni. Alamlar ezerde nega bunchalar soxtasan, axir bu emasman, hammasidan boxabarman. Agar o'ylab ko'rsam, sen doim qizga mos emasman. Sen meniki emassan. Sen meniki bo'lmaysan hech qachon. Tuyg'ular jon bera boshladi, ko'ngil yomon og'ri boshladi, og'ri boshladi. Turururum. Turururum. Qashqa. Ha, qashqa. Qashqa daryoga xudo xohlasa tez orada yana boramiz. Qashqa daryodan Surxon daryoga kelin bo'lib ketar bo'lding Laylo. Parvo ham qilmay endi gadoga kimni baxti yetar bo'lding Laylo. Zomin qatdaydi, zomin manimcha sanatoriyamida. Xudo xohlasa boramiz. Chaqiringlar, organizatsiya qilinglar, shundan so'ng boramiz. Talab qilinglar, sizlar chaqiringlar. Biz primoy boramiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Hali Miroxon Samarqand yoqdimi sizga? Judayam. Nimasi yoqmadi? Sizga yoqdi. Nimasidir yoqmasligi mumkin. Baribir mana Moskvaga borganimizda ham, Rossiya davlatiga borganimizda ham 3 shaharda bo'ldik. Issiq shahar yoqmadi menga. Yekaterinburg yoqmadi. Issiq, o'zi xuddi o'zimizda ekan. Novosibirsk ham bu как Farg'onaga o'xshab ketadi. Moskva yoqdi, chunki Moskvada bizda issiq bo'lib odamlar terlab yotsa, u yoqda koja kostyumda yurdik biz. Sovuq. Mezza. U Samarqand menga yoqdi, yoqmagan tarafi hali bo'lmadi. Baribir o'sha joyi menga yoqdi. Yoqqan taraflarida o'sha Registon maydoni yoqdi. Chunki chiroyli ekan, haqiqatdan ham. Yoqmagan nima bo'ldingiz? Yoqmagan nimasi jihati bo'lmadi hali menga. Bo'lmadi. Yo'q. Aldas aldagani yo'q, zo'rat bo'lmayapsizmi? Bo'laman to'g'ri. Milliy taomlar misol masul topolmayapmiz misol. Ovqatlanishga kelganda problema bo'lyapti. Facebook deyapti. Balkim birinchi marta kelishimizdir. Balkim bilmayapmizdir. Balkim. Shunaqamikan. Albatta. Biz hali ko'p kelib ko'rmadik. Xudo xohlasa kelib, keyingi safarlarda kelganda balkim muxlislarimizdan bittasi chiqib o'zi yo'l ko'rsatib, bu joyda bunaqa narsalar bor, bu joyda bunaqa narsalar bor deb ko'rsatar. To'g'rimi? Qishloq yigitda ayting. Boshingdagi o'sma qani, sochingdagi xinna qani, yo'llaringni poylayman. Nega kelmaydi qani, sani sevdi chapani, qishloqlik bola. Nega yuragim qilasan pora pora pora. Qishlog'imda bir yigit, yo'llarimga parvona. Shahardan qaytdim deya, nega har kun ovora. Hech kimga qaramay yuraman, sochim taramay, o'zingdan o'rginlay, jonim quralay. Voy sandaqasi bitta bo'lsa nima qilay?
canım aytman nima qilay? Zorini topib oling, yoki de jinini yoqib oling, borib uyiga yotib oling, mani pulingizga sotib oling. Pul vashe ko'p. Sizga qanday 10 tasi deb. Lekin yetmasak. O'zingiz qurtib olasiz. Elbette desa var ya, albatta hazır. Rahmat. Senga jonim fido, go'shjon. Uzmirni ko'rsating demoqchi edim. Sizni qizlar so'rashyapti. Effektiz tushib qolyapti betimga. Koreyaga kelinglar. Xudo xohlasa boramiz. Ana hasiyo deb. U kech yetib boradimi? To'yga chiqasizlarmi? Albatta. Albatta chiqamiz. Albatta Farg'onaga ham boramiz. Miroba to'y marosimiga qanchaga chiqvastilar? Administratorimizga bilan bog'lansanglar, narx-navo bilan sizlarni tanishtirib o'tadi. O'sha to'y narxlarini bilish uchun administratorimizga telefon qilinglar, bemalol gaplashib olasizlar. Qoshingdagi o'sma qani, sochingdagi xon. Unga juda chiroyli, rahmat. Azizlar mana to'ldi mana. Yangi demolar mana. Yangi qo'shuvlarni yozib qo'yganmiz. Hozir bu to'y bob qo'shuv qilganmiz. Ana to'y uchun papori qo'shuvimiz. Mana shuncha qo'shuvlar bor, xudo xolasa chiqadi. Yangilik bor. Bir 10-15 ta yangilik bor. Bitmaganlari ham bir 2 ta bor. Xudo xolasa. Tan birla jonim. Hozir bir yig'im terimdamiz, xudo xolasa joy-joy. Klip-kliplar chiqadi, endi to'g'risida. Albatta, bu o'zi klip chiqmaydi, mana mut videolarimizni kachetivni bo'lishni xohlasalaring, biz mana yig'im terimni qilib olaylik. Sabr qilib turinglar, aktivda oshirib turinglar, xudo xolasa. Albatta. Kliplar bo'ladi.